zamanda mamlakatımızda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish, bu kasallik tarqalishini oldini olish, zaruriy profilaktika chora-tadbirlarini o'tkazish. Qolaversa, davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan karantin davrida aholini oziq-ovqat mahsulotlari va dori-darmonlar bilan uzluksiz ta'minlash, narx-navo barqarorligini saqlash choralari ko'rib kelinmoqda. 10-iyuldan karantin tadbirlari kuchaytirilganligini e'tiborga olib, bu yo'nalishdagi vazifalar qayta ko'rib chiqilib, prokuratura organlari tomonidan aniq chora-tadbirlar belgilab olindi. Fursatdan foydalanib, bugungi kunda mamlakatimizda aholi ehtiyojini to'liq qoplashga yetadigan miqdorda oziq-ovqat mahsulotlari zaxirasi mavjudligini ta'kidlab o'tmoqchiman. Eng avvalo, muhtaram prezidentimizning ko'rsatmasiga ko'ra qishloq xo'jaligi mahsulotlarini daladan dasturxonga tamoyili asosida dehqonlardan aholiga to'g'ridan-to'g'ri yetkazib berish ishlari tashkil qilindi. Fermer va dehqonlarga yuk mashinasidan tortib, to bozorga kirib kelishi, mahsulotlarini erkin sotishgacha barcha jarayonlarda qattiq nazorat o'rnatilgan. Har bir blokpostda transportlarning moneliksiz harakatlanishi uchun yashil yo'laklar ajratilgan. Aholining bozorga bormasdan oziq-ovqat mahsulotlarini yashash joyiga sotib olishlari uchun har bir mahalla, hatto olis qishloqlargacha arzon narxda yetkazish tizimi joriy qilindi. Birja savdolarisiz to'g'ridan-to'g'ri olingan un mahsulotini har bir oilaga kafolatli yetkazib borishi, ishlab chiqaruvchilar tomonidan maqsadli sarflanishi alohida nazoratga olindi. Sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarliklarga preventiv choralar ko'rilmoqda. Xususan, 105 ta holatda qariyb 500 tonna unni qayta ishlash uskunasi bo'lmagan korxonalarga ajratilishi va talon-taroj qilinishining oldi olindi. O'tkazilgan tadbirlarda 2300 ta holatda qariyb 6 milliard so'mlik oziq-ovqat mahsulotlarining qimmat narxda sotilishining oldi olindi. Davlatimiz rahbarining tizimli tahlillar natijasiga tayangan ko'rsatmalarga muvofiq mutasaddi idoralar tomonidan keng qo'llandi ishlar boshlanib, o'z samarasini bermoqda. Jumladan, kol markazlar sonini ko'paytirishdi. Toshkent shahrining o'zida qo'ng'iroqlarni qabul qilish uchun tez yordam markazi stansiyasida qo'shimcha 70 ta joy tashkil etildi. Bu yerda operatorlik faoliyatini yuritish uchun maxsus o'quv kurslarida tayyorgarlik ko'rgan bunday xayrli ishlarda jalb qilingan volontyorlar faoliyat olib borishmoqda. Bundan tashqari, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida tibbiy maslahat ko'rsatish bo'yicha 50 nafar ko'ngilli shifokorlardan iborat kol markaz ham o'z ishini boshladi. Shu kunga qadar 36 mingdan ziyod murojaatlar yuzasidan tibbiy maslahatlar berib borilgan. Prokuratura organlari tomonidan uzluksiz ravishda barcha ko'ngilli ishchilarga maxsus kiyimlar va bepul kunlik oziq-ovqat yetkazib berilishi tashkillashtirilgan. O'z o'rinda tez tibbiy yordam xizmati faoliyatini yaxshilash, ularning chaqiriqlariga yanada tezkorlikda yetib borishi, tez tibbiy yordam vrachlarini yanada malakaliroq xizmat ko'rsatish uchun zaruriy yangiliklarni joriy etish to'g'risidagi topshiriq ijrosi yuzasidan ham amaliy choralar ko'rildi. Xususan tibbiy yordam xizmati avtomobil parkini kengaytirish va shu bilan aholining tez tibbiy yordam xizmatiga bo'lgan zaruratini qondirish maqsadida qo'shimcha 50 ta Damas, 12 ta Faton va 27 ta Isuzu maxsus avtomashinalari tez tibbiy yordam markaziy stansiyasiga ajratilishi hamda davlat raqamlari olib berilishi ta'minlandi. Bundan tashqari, tez tibbiy yordam xizmatining 103 raqamiga qo'ng'iroq qilinganida dispetcher 10 soniyada javob berishi tizimi joriy qilindi. Shuningdek, Bosh prokuratura tashabbusi bilan tez orada shifoxona info telegram bot kanali tashkil etilib, har bir kasalxonaga prokuratura xodimi biriktirilib, kasalxonalarda mavjud bo'sh o'rinlar koyka hisobi yuritilishi yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Buning natijasida mavjud haqqiy ma'lumotlarni muntazam ravishda kol markazidagi chaqiruvlarni muvofiqlashtiruvchi dispetcherlarga doimiy ravishda taqdim etib kelinishi ularoq chaqiruvga chiqqan tez tibbiy yordam brigadasini zaruratga qarab bemorni kasalligi bo'yicha bo'sh joy mavjud bo'lgan yaqin oradagi shifoxonalarga yo'naltirish imkoniyati yuzaga keladi.
Shuningdek, dori-darmon va tibbiy buyumlarni uzluksiz yetkazib berish va narxining asossiz oshib ketishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha ham tizimli ishlar olib borilmoqda. Prokuratura hamda departament xodimlari tomonidan har bir dorixona mutasaddilari dori vositalarini uzluksiz yetkazib berish hamda narx-navoning sun'iy ravishda oshirilishiga yo'l qo'ymaslik yuzasidan ogohlantirilgan. Shu bilan birga, dori vositalari o'z vaqtida yetkazib berilishi borasida prokuratura hamda boshqa tegishli organlar tomonidan dorixona mutasaddilariga barcha amaliy yordamlar ko'rsatilyapti. Bosh prokuratura tomonidan davlat rahbarining joriy yil 15-iyuldagi video selektor yig'ilishida berilgan topshiriqlarni ijrosini ta'minlash yuzasidan karantin davrida aholi duch kelayotgan muammolar, O'zbekiston media hududida ko'tarilayotgan dolzarb masalalar va muammoli savollar, yuridik va jismoniy shaxslarning omma fikrini o'ziga jalb qilgan murojaatlari bo'yicha doimiy ravishda munosabat bildirib kelinmoqda. O'z navbatida, koronavirusdan profilaktika qilish uchun 5ta turdagi va kasallikni davolashga mo'jallangan 9ta turdagi majburiy tartibdagi dori vositalarining asossiz ravishda narx-navosining oshib borilishini oldini olish, dori vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish borasida muntazam ravishda ishlar olib borilmoqda. Jumladan, Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Yakkasaroy tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro Shokirov xorijda ishlab chiqarilgan va qo'l bola usulda qadoqlangan Arbidol dori vositasini har bir qutisini 450 ming so'mdan hisoblab, 40 qutisini xaridorga 18 million so'mga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Tadbir davomida Shokirov mazkur dori vositasini Telegram dasturidagi dori vositalarini oldi sotishi bilan shug'ullanish maqsadida ochilgan kanal orqali tanishgan Ikromov va Sunatov ismli shaxslardan qayta sotish maqsadida sotib olganligini bildirgan. Maxsus xarid tadbir davomida fuqaro Ikrom va Sunatovlar ham ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Yana bir misol. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Shayxontohur tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda 3 nafar fuqaro oldindan til biriktirib, 100 quti Arbidol dori vositasini har bir qutisini 450 ming so'mdan hisoblab, jami 4000 AQSh dollari va 5 million so'mga boshqa fuqaroga qonunga xilof ravishda sotishayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Shuningdek, Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tadbirda 2 nafar fuqaro oldindan til biriktirib, 100 quti ergoferon dori vositasini har bir qutisini 130 ming so'mdan hisoblab, jami 13 million so'mga boshqa fuqaroga qonunga xilof ravishda sotishgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangandi. Mazkur holatlar yuzasidan gumonlanuvchilarga nisbatan Jinoyat kodeksining 186.3 moddasi, ya'ni sifatsiz yoki qalbakilashtirilgan dori vositalarini yoxud tibbiy buyumlarni o'tkazish maqsadida ishlab chiqarish, tayyorlash, olish, saqlash, tashish yoki o'tkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu bilan birga, butun dunyo barobarida xalqimiz boshiga kelgan og'ir kunlarda har jihatdan vatanimiz, elimiz manfaatlarini himoya qilish, mehr-muruvvat va saxovat peshalik ishlarida ishtirok etish, ko'pning dardini yengil qilish ishlarida ishtirok etmasdan davlat hamda ko'plab e'tiqodli insonlar tomonidan koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish, qiyin ahvolda qolgan muhtojlarga ko'maklashish uchun ajratilgan mablag'larni g'araz niyatda o'z ehtiyojlari uchun sarflab, moddiy boylik orttirish maqsadida jinoyatga qo'l urayotgan shaxslar ham uchramoqda. Jumladan, oziq-ovqat mahsulotlarini tayyorlash va yetkazib berish jarayonidagi suiiste'molchiliklar yuzasidan 87ta jinoyat ishi qo'zg'atildi. Misol uchun, Navoiy shahridagi Saxovat bozori hamda Elga xizmat jamiyati mansabdor shaxslari qishloq xo'jaligi mahsulotlari zaxirasi uchun ajratilgan 450 million so'mni talon-taroj qilganligi aniqlanib, jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Hozirgi kunga qadar koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurash, davolash, dori-darmon va tibbiy jihoz hamda boshqalar uchun ajratilgan mablag'larni sarflanishiga doir 10ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Masalan, Buxoro viloyati sanitariya va epidemiologik osoyishtalik markazi mansabdor shaxslari 395 million so'mlik 15 tonna gipoxlorid kalsiy dezinfeksiya vositasini 600 million so'mga sotib olib, 205 million so'm byudjet mablag'larini talon-taroj qilishgan.
Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda tergov harakatlari olib borilmoqda. Yoki Navoiy viloyati sanitariya va epidemiologik osoyishtalik markazi mansabdor va moddiy javobgar shaxslari inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi hisobidan ajratilgan mablag'lardan 509 million so'mlik tovar moddiy boyliklarini maqsadsiz sarflab, talon-taroj qilib yuborishgan. Tergov davomida markaz bosh vrachi hamda ombor mudiriga Jinoyat kodeksining 167-modda, ya'ni o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish, 205-modda, hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish hamda 209-moddasi, mansab soxtakorligi bilan ayb e'lon qilib, ularga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Bu borada prokuratura organlari tomonidan doimiy nazorat o'rnatilgan bo'lib, qonun buzilish holatlariga yo'l qo'ygan shaxslarga qonunda belgilangan qat'iy choralar ko'rib boriladi. Aziz yurtdoshlar, so'zimni yakunida yana bir bor barchangizni hushyorlikka chaqirmoqchiman. Bugun hech birimizni beparvo bo'lishga va xotirjamlikka berilishiga haqqimiz yo'q. Har birimiz uyimizdan tashqariga chiqar ekanmiz, avvalo o'zimiz, oilamiz, yaqinlarimiz va boshqa insonlarning hayotiga ham daxldor ekanligimizni unutmasligimiz zarur. Ehtiyotkorlikka, sanitariya va gigiyena talablari hamda ijtimoiy masofaga amal qilaylik. O'zingizni hamda yaqinlaringizni asrang.